ekan shu fasonimiz 2000 baland. Dastlabki oqsilqonni Karvon keldi tuyalları buzlab kelar Qadam qadam manzilini izlab kelar Yuki mehor har bir dilga Karvon geldi tuyaları buzlab kelar Kadam kadam manzilin Bu karvonning yuki ishqdir Har bir dilga Kalamlar so'zlab kelar O'zining mexanizmi bor, keydan chiqadigan delfin mexanizmi bor. Marhamat, ko'rsat. Delfin mexanizmi Devan keydan chiqadigan. Devan keydan chiqadigan. Bu günler bilememezsin. Bu ülkede kalan samara izledi. Herkese rossiyskiy reykada yig'iladi. Materiallar, Albitex materiali. Buni so'q och ranglarni qidiramiz. Zakaz bo'yicha 18 kilo yasaldi. Balkonga qidiramiz. Biz ham karvon yo'lida To'g'ri olib kelamiz. 1-yanvar 2026-yil. Şu hayotning kulida umr o'tar vaqt o'tar qadriga yetib Divanning razmeri 1.55 qilganmiz, bo'lgandir. 1.90larmi bo'ladi, 1.95 lar. 1.55 ga 1.90. Qo'shimcha bor. Qolgan joyga olishim. Ketamiz, qolamiz. Yaxshi yetib olinglar, salomat bo'linglar. Qolgan videolarni yo'lda olamiz. Sog' bo'linglar, yaxshi yetib olinglar, yigitlar. Assalomu alaykum, zamonaviy mebellar qadrli obunachilari. Navbatdagi buyurtmamiz xonadonlariga mijozimizdan o'rnatib ketyapmiz. Ko'rib turganinglardek, divanimiz ham kravat, ham sandig'i bor, foydalanishda bo'ladi. Bu balkonga qilib berdik. Shunaqa joyga yechim qilishga harakat qildik. Razmerlar to'g'ri keldi. Pufikka razmeri 1.50 ga 60 sandiqli pufik qilib berganmiz. Ichlar laminatdan, tenglarida 8 talik MDF da. Mexanizmlar boltga ekadi.
materiallari Ardotex materiali. Porlon 22 plotnosda 12 cm dan qo'yilgan. Oyoqlariga shunaqa yuradigan rolikli oyoq qo'yib berdik. Hozir buni Bravo modelimizda orqa suyanchig'i orqaga tushardi. Bu holatda suyanchig'i tushmaydi. Ko'rishingiz mumkin. Hozir buni kravat qilib foydalanish mumkin. Xo'p, sandiqli pufikini shu holatda chiqarib turamiz. Balkon uzun qilib qilingan. Bu yerda divanimizning tagida delfin mexanizmi bor. Mana delfin mexanizmda mana shu holatda divanimizdan foydalanish mumkin. Endi bunga qo'shimcha hozir pufiklarini shu holatda yurgan holatida shu joyga qo'yamiz. Mana shu holatda kravat bo'ldi. 1.55 ga 1.95 lik. Shunaqa balkonga shunaqa yechimlar qilib beramiz. Bemalol buyurtmalar bo'lsa, zamonaviy mebelga murojaat qilasizlar.